Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi press sotuvda bugungi sanaga 2025-yil 5 may kuni topshiryapmiz bu press. Bu press размер ga keladigan bo'lsa, 1.30 ga 2.30 bo'ldi. Борт i 40 sm, решётка si 70 bo'ldi. Poldan 1.10 bo'ldi. Qalin pollar bilan qilib berdik. Bu Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidan berdik. Press ma'qul bo'ldimi, брат? Hang? Ko'ngingizdagini bo'ldimi? Парковый elektromontajlar bilan qilib berdik, ha? Necha so'm oldingiz? 9 milliondan парковый elektromontajlar bilan qo'yib. Mana, tabriklaymiz. Yaxshi kuningizga bersin. Mana shu справка si. Rahmat. Romlar швеллер bo'ldi. Traktor press nelardan 13lik balonlar bilan, yani крылья mustahkam. Bu yerda yana kuzov nomeri, bu yerda бирка si, mana замок i zanjirlar bilan, do'stku паркоп lar bilan установка qilib berdik. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidan berdik. Брат, ma'qul bo'ldimi? Ma'qul. Azizlar, nashamonisi yaxshi kunlarni ishlating. Rahmat. Navbatdagi prinsipimiz bu ham Qoraqalpog'iston Respublikasi neydan? To'rtko'l tumanidan. Buni bu заказ prinsipimiz. Bir hafta burun заказ berib ketdilar. Endi xudo xohlasa qilib berdik. Buni борт i 50 sm bo'ldi, решётка si 70 bo'ldi. Poldan 1.10 bo'ldi. Taglari konteyner лист buniki. Romlari швеллер bo'ldi. Buni размер iga 1.55 ga 2.40 bo'ldi. 1.55 ga 2.40 bo'ldi. Press ma'qul bo'ldimi, брат? Ko'ngingizdagini bo'libmi? Necha so'm oldingiz buni? 10 million so'm. 10 million, ha? Паркоп imiz bor edi. Паркоп im bor. Паркоп i bor edi. 10 milliondan sotib berdik. Aka, tabriklaymiz. Endi shamol bo'lsa, yaxshi kunlaringizni ishlating. Mana shu справка si. Bu prinsipimiz taglari konteyner лист bo'ldi. Balon tenda bo'ldi. Буровой to'rvala bilan tarafda press prisollarni qo'yib berdik. Mana паркоп lar bor edi, Damazlarni yana tomosha sharoitlari bilan qo'yib berdik. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda prinsiplarimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.